Mana qara, mani qiz chiroyli. San gapiryapman. Ha, chiroyli. Shu qizga uylansam nima deysan? Ya uylansang uylanavermaysanmi? Nima mendan so'raysan? Birinchidan san o'rtog'imsan. Hop. Ikkinchidan san ham shunday chiroyli qizga uylangansan. Odamni sandan so'rayapman. Ha, gap bu yoqda degan. To'g'ri, dunyoda chiroyli qizlar ko'p. Lekin hammasi ham san o'ylagandek yaxshi qiz bo'lmas ekan. Ba'zi birlari faqat quchog'ingni to'ldirar ekan xolos. Ko'nglingni emas. Seni deb sanam ko'zlarimdan ham ketganing oson qilmoqda. Bitmaydi yaram, unutma hech ham, senga ham qaytar qoldi bir qadam. Seni deb sanam ko'zlarimdan ham ketganing oson qilmoqda. Bitmaydi yaram, unutma hech ham, senga ham qaytar qoldi bir qadam.